bizadan emas. U qoni qonga qo'shilmaydi ular. U bizaga do'stlik qilmadimi? Hech qachon do'stlik qilmaydi. Biza o'zbeklar bir butun bo'lib to'lka dalchi yurib, hali bitta-bitta yanchamiz. Hindiston bayrog'ini taylayotganlar ham bordi. Qanday vijdoning qabul qiladi O'zbekistonda turib, o'zbeklarni davrasida turib Hindiston bayrog'ini tashlashga? Mani qara, o'zbekni kuchini qara, zapis qilib chiqar. Mani bu o'zbekni kuchi bo'ladi. Mana bu o'zbekni kuchi bo'ladi. Bayroqni qara, O'zbekistonim o'zimdi. Ha, Xudo xohlasa inshaalloh bitta-bitta yanchamiz do'stlar. Davay, O'zbekiston bayrog'ini bitta qator qilaylik qani do'stlar. Amir Temur avlodidamiz do'stlar, Amir Temur. Onasini biz qay yo'llardan o'tmadik, qancha qiyinchiliklar ko'rmadik do'stlar. Shu joygacha keldik, alhamdulillah.